Avtomobil sozlik sanoati mamlakatimiz iqtisodiyotida muhim o'rin tutadi, lekin o'tgan yillar davomida ishlab chiqarish va eksport hajmi kamayib, tarmoqning barcha darajadagi boshqaruvida korrupsiya, tovlamachilik, tanishbilishchilik kabi illatlar tomir otib ketgani sohaning rivojiga jiddiy to'siq bo'lib kelgandi. Xususan, mahsulot yillar davomida o'z tushumidan past qiymatda eksportga sotildi. O'z navbatida tannarxni pasaytirish bo'yicha aytarli ishlar qilinmagani ham haqiqat. Shundan kelib chiqib, davlat rahbari tomonidan ushbu tarmoq faoliyatini dan qayta tashkil etish bo'yicha o'z vaqtida muhim chora-tadbirlar belgilab berildi. Avtosalonlarning joylashishi, avtomobillar taqsimotini qayta ko'rib chiqishgacha, ichki bozorda avtomobillarni sotish tizimini tartibga solishdan tortib, xorijiy kompaniyalar bilan mustahkam hamkorlikni o'rnatishgacha bo'lgan masalalar tartibga solina boshlandi. Avvallari ildiz otib ketgan tanish bilishchiligu shapka degan salbiy holatlarga chek qo'yish, umuman xaridorlar, ya'ni xalq uchun munosib sharoitlar yaratish bo'yicha sa'y-harakat boshlab yuborildi. Pirovardida endilikda milliy avtomashinalarning erkin savdosi uchun imkoniyatlar tadrijiy ravishda kengayib bormoqda. Avtosalonlar faoliyatida ochiqlik va shaffoflikka e'tibor berilib, sotuv jarayonidagi ayrim nomaqbul xatti-harakatlarga keskin barham berilyapti. Qolaversa, bu yo'nalishda noqonuniy oldi-sotdi bilan shug'ullanish tegishli javobgarlikka olib kelishi mumkinligi yuzasidan targ'ibot tushuntirish ishlari ham olib borilyapti. Lekin shunga qaramay, ayrim nafsiga qulu dardlari pul kimsalar firibgarlik yo'li bilan fuqaro aldab kelayotgani hamon kuzatilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti uning hududiy bo'limlari tomonidan 2018-yilning o'tgan davri davomida avtotransport vositalarini avtosalonlardan noqonuniy ravishda olib chiqib berish, rasmiylashtirish bilan bog'liq korrupsiya, firibgarlik, mansab vakolatini suiiste'mol qilish kabi holatlar bo'yicha jami 45 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Aniqlangan ushbu jinoyat ishlarini hududlar kesimida ko'radigan bo'lsa, Qashqadaryo, Namangan, Sirdaryo, Jizzax viloyatlarida bittadan, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Surxondaryo, Toshkent viloyatlarida ikkitadan, Andijon va Xorazm viloyatlarida 3 ta, Farg'onada 4 ta, Toshkent shahrida 11 ta, Buxoro viloyatida 12 ta shunday holatlar ro'y bergani kuzatiladi. Raqamlardan anglash mumkinki, bu boradagi qing'irliklarda buxorolik va poytaxtlik qo'shtirnoq ichidagi shovvozlar yetakchilik qilmoqda. 2018-yil 17 may kuni departamentning Buxoro shahar bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Fuqaro Suhrob Barotov tomonidan Umida Bo'stonovaga Buxoro shahridagi avtosalonlardan yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali Captiva rusumli avtomashinani tez orada olib beraman deya va'da beriladi. Xizmat evaziga esa Suhrob Barotov 1,5 ming AQSh dollarini olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan jinoyat ustida ushlanadi. Ana shunday yana bir firibgarlik holatiga departamentning Xorazm viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan chek qo'yildi. Xonqa tumani Axillik mahallasida yashovchi fuqaroning qilgan murojaatida ko'rsatilishicha, Urganch shahrida yashovchi Xorazm avto savdo mas'uliyati cheklangan jamiyati ishlaydigan Azamat ismli shaxs Damas rusumli avtomashina sotib olish shartnomasi uchun undan 1100 AQSh dollari talab qilgan. Fuqaroning arizasi yuzasidan 2018-yil 25 avgust kuni tezkor tadbir o'tkazildi. Unda fuqaro Azamat Yusupov firibgarlik yo'li bilan 1100 AQSh dollarini olgan vaziyatda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Departamentning Toshkent shahar Shayxontohur tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Chilonzor tumanida joylashgan Avtotex xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyati muhandisi Zohidov tanishlari orqali fuqaro Asanovaga Yunusobod tumanida joylashgan Humo avtosalonidan Lacetti Gentra rusumidagi avtomashinani olib berishni va'da qilib, evaziga 900 AQSh dollarini 17 shahar klinik shifoxonasi oldida olayotgan paytda qo'lga olindi. Lekin Zohidov o'z ko'rsatmasida bu mablag'ning 700 AQSh dollarini Avtotex xizmat ekspeditori Nazarovga berishini ma'lum qildi. Shunga muvofiq o'tkazilgan tezkor harakatlar davomida Nazarov Zohidovdan ushbu mablag'ni olayotgan vaqtda departament xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Yana bir firibgarlik holati departamentning Farg'ona shahar bo'limi xodimlari va ichki ishlar vakillari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda fosh etildi. Gap shundaki, Marg'ilonlik Oripov va Dadaboyev hamda andijonlik Baltaboyevlar Andijon shahridagi Bobur mas'uliyati cheklangan jamiyati avtosalonining bo'lim boshlig'i Saliyev bilan o'zaro til biriktirib, fuqaro Parmonovaga Nexia 3 rusumli avtomashinani navbatsiz bir kunda olib berishni va'da qilishadi.
evaziga talab qilingan 700 AQSh dollarini o'sha avtosalon oldida olishayotgan paytda qo'lga olinadi. Shuningdek, fuqaro Arziyevning murojaatiga asosan departamentning Sirdaryo viloyat boshqarmasi xodimlari va ichki ishlar vakillari hamkorligida joriy yilning 22-may kuni tezkor tadbir o'tkazildi. Gap shundaki, Sirdaryo avtotex xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyati ijro intizomi va ish yuritish bo'yicha mutaxassisi Uralov va boshqalar oldindan til biriktirib, firibgarlik, ya'ni ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida fuqaro Arziyevga Toshkent shahrida joylashgan avtosalonlardan tanishlari orqali Spark rusumli avtomashinani sotib olish uchun shartnoma olib berishni va'da qilib, evaziga 500 AQSh dollari talab qiladi. Tezkor tadbir davomida Uralov kimyoviy ishlov berilgan 500 AQSh dollarini o'z xizmat xonasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tahlillarimizga ko'ra, firibgarlar tomonidan noqonuniy yo'l bilan sotib olinmoqchi bo'lgan avtomobillar reytingida ommabop hisoblangan Nexia o'zining tashish hajmi va kengligi bilan Damas yetakchilik qilmoqda. Keyingi o'rinlarda biroz qimmatroq Lacetti va Captiva, bundan tashqari Cobalt va Spark. Shuningdek, boshqa markadagi avtomobillar. Mana shu ulovlarni olib berib, noqonuniy daromad orttirishni ko'zlagan, biz yuqorida hikoya qilgan firibgarlar xatti-harakati uzoqqa cho'zilmadi. Ularga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Agarda siz yuqoridagi kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, zudlik bilan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining 10.07 yoki iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining 233-10.07 raqamli ishonch telefonlariga bog'laning. Mustaqilligimizning 27 yilligi oldidan Toshkent fotosuratlar uyida O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bo'linmalarining eng ulug', eng aziz an'anaviy ko'rikning yakuniy bosqichiga bag'ishlangan fotokorgazma bo'lib o'tdi. Aziz va yagonamsan, jonajon O'zbekistonim degan ezgu g'oyani o'zida mujassam etgan ushbu tadbir 2017-2021 yillarga mo'ljallangan harakatlar strategiyasi hamda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturining ma'no-mohiyatini, O'zbekiston Milliy gvardiyasining jamiyatdagi nufuzi, xalqning mustahkam ishonchiga sazovor bo'lishga qaratilgan g'oyalarni aks ettiruvchi eng yaxshi asarlarni aniqlash maqsadini ko'zda tutadi. Shuningdek, iste'dodli va ijodiy qobiliyati bilan yuksak natijalarga erishgan yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ularni rag'batlantirishdan iborat. Eng ulug', eng aziz nomli ko'rgazmani o'tkazilishi respublikamiz mustaqillikka erishgandan boshlab hozirgi davrgacha doimiy o'tkazilib kelayotgan ko'rgazmalarimizdan biri. Bu tasviriy san'at yoki foto dizayn san'ati umuman san'at deganda faqat rassomlarga taalluqli emas. Bu butun xalqimizga, yurtimizda xizmat qilayotgan har xil soha vakillariga taalluqli bayram bu. Milliy gvardiya, O'zbekiston Badiiy akademiyasi, Tasviriy oyna ijodiy uyushmasi hamda Toshkent fotosuratlar uyi tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmada professional va havaskor fotograflarning 50 ga yaqin foto dizayn yo'nalishi bo'yicha asarlar namoyish etildi. Ijodiy ishlarda Milliy gvardiya tizimida bosqichma-bosqich amalga oshirilayotgan islohotlar natijalari aks etgan. Harbiy xizmatchilar tomonidan yaratilgan asarlarni guvoh bo'lib turibmiz. Bu yerda hozirgi kunda O'zbekiston Badiiy akademiyasi mas'ul xodimlari bilan hamkorlikda ularni iqtidorlariga baho berib, yakuniy bosqichini o'tkazyapmiz. Bu yakuniy bosqichiga harbiy xizmatchilar, shahrimiz aholisi va mehmonlari va ularning oila a'zolarini chaqirishimizdan sabab shundan iboratki, asosiy bu foto dizayn asarlarga xalqimizning o'zi baho bersin. Ana shunga qarab turib biz eng yaxshi foto dizayn asari sohiblarini ajratib olamiz. Mazkur tanlov harbiy xizmatchilar o'rtasida ilk marotaba o'tkazilayotganligi bilan ijtimoiy ahamiyatlidir. Taqdim etilgan ijodiy ishlar mutaxassis va tomoshabinlarning munosib e'tibor va e'tirofiga sazovor bo'ldi. Siz Axborot 24 dasturi bilan tanishdingiz. Yaqinlashib kelayotgan Mustaqillik bayramining 27 yillik shodiyonalari barchamizga muborak bo'lsin. Yaxshi kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Ko'rishguncha xayr.